ikki ming yigirmanchi yil to'rtinchi may kuni taxminan soat yigirma biru o'ttizlarda uchtepa tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvaffaqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida chilonzor tumani muqimiy ko'chasi ikkinchi uyni birinchi yo'lagida bekzod ismli shaxs uch yuz aqsh dollari evaziga m ismli shaxsga inson sog'lig'i uchun kuchli ta'sir qiluvchi sakson dona tropikomid moddalarini sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan birgalikda -qə qo'lga olingan bekzodning so'zlariga ko'ra u 80 dona tropikomid dori vositalarini har bir donasini 90 ming so'mdan sotgan pul evaziga esa boshqa insonlar hayotiga xavf solishi qolaversa qonunga xilof ish qilayotgani haqida zarracha ham o'ylamagan ushbu dori vositasini 1-2 marta zakaz berishgan и e, srazi o'sha oz mashinani o'zidan olib pulni сразу o'ziga berib ketishardi shu qiz bilan kelishdik o'sha so... hamza metrosini oldida ko'rishib oladigan bo'ldik ko'rishdik u qo'lini pulni berdi shu yerda bir narsa qiziqtiradi agarda ichki ishlar xodimlari ushbu kimsani noqonuniy ravishda dori vositalarini sotayotganligini aniqlab uni voqea joyida qo'lga olishmaganida u hozirgidek pushaymonlik şey hissini his etarmidi judayam qattiq pushaymonman şey bu narsadan iltimos meni yani kechiringlar qaytib yo'lga umuman qadam ham yo'llamayman mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz ellik birinchi prim bir moddasi uchinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda